Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol beribdilar, bizda deputat saylovi bo'lyapti. Meni saylab beringlar deb mahallalarda pul tarqatishyapti ekan. Shu pul halolmi? Bu pul harom. Nega desa, birinchidan pora bu. Poraga berilyapti bu. Xalqqa zulm qilishga berilyapti. Ikkinchidan, harom evaziga berilyapti o'zi bu. Harom evaziga berilayotganligi chunki bunaqangi saylov o'zi harom, shirk. Shirk evaziga kelgan pul harom. Uning dalili Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Nah Nabiy sollallohu alayhi vasallam an hulvanil kahin va mahril bagi va thamanil kalb." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam polbindan kelgan puldan qaytardilar. Endi polbin chunki qanaqa pul topadi? Shirk qilib pul topadi. Va it boqib shuni orqasidan pul topishdan ham qaytardilar. Chunki bu ham haromdan kelyapti. Yoki fahsh orqasidan pul topishdan qaytardilar. Bu ham haromdan kelyapti. Mana bu ham hozir saylov ham xuddiki mana Alloh nozil qilgan hukmlardan boshqa hukmlar bilan qilishlik evaziga siz pul olyapsiz. Buni pul olish nari tursin, uni o'zi oldida o'tirilmaydi ham, sherik bo'lib qoladi odam. Mutlaqo unaqangi mablag'larni olinishligi va saylovlarga borilishligi ham nojoiz. Chunki Alloh taolo oyatda aytganidek, inil hukmu illa lillah, hukm qilishlik faqat Allohga topshiriladi. Amara alla ta'budu illa iyya, o'zigagina ibodat qilishlaringizni buyurgan. Ya'ni hukm bilan ham ibodat qilinadi. Shu hukmni Allohdan boshqaga topshirsangiz, o'shanga ibodat qilgan bo'lib qolasiz. Buning tasdig'i Allohning so'zi: "Ittahadu ahbarahum va ruhbanahum arbaban min dunillah." O'tgan ummatlarda Alloh hikoya qilib, ular o'zlarining rohib olimlarini Allohni qo'yib iloh rob sig'inuvchi qilib oldilar. Sig'inuvchi zot qilib oldilar. Shunda Adi ibn Hatim so'raydi: "Ya Rasululloh, ular sig'inmas-ku?" desa Rasululloh: "Ha, to'g'ri sig'inmas. Lekin shular bir narsalarni, halol narsalarni harom qilsa, ergashisharmidi?" "Ha," dedi. "Harom narsalarni halol qilsa, ergashisharmidi?" "Ha," dedi. Ana shularda unga ibodat qilganligidir dedilar. Demak, itoat bilan ham, hukm bilan ham Allohga itoat qilinganidek, Allohga hukmni topshirilganidek, agar shuni boshqaga topshirilsa, bu narsa shirk bo'ladi. Fa'in ato'tumuhum innakum lamushrikun. Alloh taolo oyatda aytib qo'ygandek, agar mushriklarga itoat qilsanglar, sizlar ham mushrik bo'lib qolasizlar degan. Demak, inson Allohdan boshqaga hukmni topshirib, unga itoat qilishi bilan ham shirkka tushib qoladi. Vallohu a'lam.